mana 20 kilo tavuk işimiz bu ya. Soslar bilan bu şurttakini mazali bugun. Mazası yapıyor. Tayyorlar şerayları mana. Videoda ko'rasizlar azizlar. Assalomu alaykum azizlar, mana tavuk tandırı qovurilgan variantini hozir ishlashyapti. Qovurlarimiz ko'rsatib o'tamiz. Mana 20 kilo tavuqdan spesial qilingan asosi bu. Shunday. Tovuq qilingan ekan, mana qovurib olgandan keyin ustiga sepishadi. Keyin demlanadi. Demlab qo'yiladi. Hamma o'sha zira urilgan o'ziga tortib oladi. 2 soat ichida. Tushunarli. 2 soat demlab qo'yiladi. Zira hamma narsa qo'shilgan mana shuning ichiga. Ya'ni pomidorli tovuq qilingan. Mana qovurib olishadi hozir. 20 kilo to'g'ralgan mana tovuq hammasi. Qovurgandan keyin sousni ustidan sepib 2 soat dimlab qo'yishadi. Bemalol dasturxonga tortib, tovuq tandirida qovurilgan variant degan azizlar bu. Hozir ajabsandan ham video qilamiz. Kanalimizga kuzatib boringlar. Ko'rsatib o'tamiz qanday tayyorlanishi. Xuddi bir baliqdek narsa bo'ladi bu azizlar. Mana sousi spesial qilingan. Shu zira hammasidan qo'shilgan qo'shimcha mana. Mana qovurib bo'lishdi hozir, sekin yog'larni surishtirib olinadi. Keyin ustidan sous ishlatiladi. Ko'tarib ham. To'liq qovuriladi hozir. 15 daqiqa qovuriladi mana. Keyin ustidan sousni quyiladi. Yeah.
Yalnız ekleyelim.